Albatta stipendiya sovrindori bo'lish bu faxr iftixordir. Muhim omil bu siz. Ha, aynan siz. Toshkent integratsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti. Milliy taraqqiyot universiteti. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti davlat stipendiantiman. Beruniy nomidagi davlat stipendiyasi sovrindori hisoblanadi. Abdulaziz Sudarsin prezidentga stipendiya. Abdulla Oripov stipendiyasining sohibasi hamda bir vaqtning o'zida Beruniy nomidagi davlat stipendiyasi sohibasi. Universitetning imkoniyatlari makoni desam yanglishmayman. Уставать традиция и всегда оставаться на позитивной волне. Это значит, что занятие наукой государство поддерживает и развивает. Bir raqamli universitetning bir raqamli tarafdori. Estafeta uzatildi. Navbat sizniki.